Nikol Sotkin, Sotkin yo'qolsin. Bugun Armanistonda ana shunday hayqiriqlar bilan bosh vazir Nikol Pashinyanning iste'fosi talab qilingan ommaviy namoyishlar avjiga chiqqan. Namoyishchilar poytaxt Yerevandagi ko'chalarni to'sib qo'yishga uringanlar. Armanistonda Tog'li Qorabog'dagi vaziyat bo'yicha tinchlik kelishuviga erishilishi ortidan noyabr oyidayoq namoyishlar boshlanib ketgan edi. Namoyishchilar armanlar nazorati ostida bo'lgan Tog'li Qorabog' qismlarining Ozarbayjonga o'tib ketganidan norozilik bildirmoqdalar. Muxolifat mamlakat bosh vaziri Nikol Pashinyanga 8-dekabr kunning 1-yarmiga qadar iste'foga chiqish talabini qo'ygan edi. Ammo bu talab bajarilmagan. Endilikda muxolifat javob tariqasida fuqaroviy bo'ysunmaslik boshlash bilan tahdid qilmoqda. Namoyishga chiqqan armanistonliklar 2.5 yil muqaddam qudratga kelgan Pashinyanni millat xoini deya hisoblashlarini ta'kidlaganlar. Uni Tog'li Qorabog'ni Ozarbayjonga sotib yuborishda ayblaganlar. Ozarbayjonda erishilgan tinchlik sulhi g'alaba o'laroq qabul qilingan bo'lsa, aksar armanistonliklar nazdida bu ochiqdan-ochiq taslim bo'lishdir. Pashinyanning o'zi esa mavjud vaziyatda tinchlik kelishuvini imzolashdan o'zga imkon qolmaganini ma'lum qilgandi.